Ushbu rasmdagi yerdagi kovak emas, tanamizdagi ignadan qolgan teshik ko'rsatilgan. Bu esa ko'zimiz. Bu rasmdagi esa tirnoq va terining tutashgan joyi. Bu sochimiz tolasi. Yerga o'xshaydi, qurigan sopolga ham o'xshaydi. Bu rasmlar mikroskopda olingan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qilgan. Matahqiq, insonni loy sulolasidan yaratdik. Mu'minun surasi 12-oyat.